Alo, aka, kelyapsizmi? Ha, man Malika bozori, Korzinka tashqari tarafda bor-ku, PC Store. Fidap shundoqqina ro'parasida. Ha, ko'rdim, Fidapni ro'parasidagi do'kon, PC Store ekan. Keling, PlayStation zo'rlarni olib kelib qo'yibdilar. Limitedmi, bilmayman, zo'r ekan. Shoshiling, shoshiling, aka. Assalomu alaykum. Va alaykum Aka, salom. Salomatmisiz? Kan, Ahvollaringiz? shu do'kon Keldingizmi? aytuvmidi? Ha, limitedmi, pemitedmi, zo'rlar mana shu yerda ekan. Yuring, Yo'q, aka. Ha. Mana PlayStation 4 Slim. Namlari Pro modellari, limited edition zo'r, cho'tka qilingan. Mana bunisi 5 Slim aka. Namlari 5 Fat modellari, ya'ni diskotli, diskotsiz. Zo'rmi? Cho'tkimi? Yoqdimi? Qaysi birini gaplash? Buni aka taxminiy narxlari bir 250 dan boshlanib bir 500 gacha bor. Yoqqanini aytsangiz, arzon qildirib. O, bularni ko'rib bosh qotib qoldik. Nima cho'p bular, eng? Xo'p, bular bargan modeliga tushunmayman. Shu bolalarga shu bilasan, ikkita sho'xi bor o'zi. Xo'p, 250 deyotganingni kelishtirib olib berarsan. Puldan muammo yo'q. Kim oladi ya şu ginani ya? Kim oladi? 220 bor ekan, shunga to'g'rilab berarsan. Qani beringchi menga. 220 deysizmi? Aka, bunga zo'r ideya bor. Nima qilamiz? Shunday yo'llarni bitta PlayStation xonaga o'tamizda, bitta bir soat PlayStation o'ynab, shunaqa chiqib ketaveramiz. Nima bu? Dollar, voy, dollarga gaplashyapsanmi? O'zingni ko'rsat, epchil bo'lsang ham o'zingni ko'rsat.